qur'on siz biz bilamizki alloh taoloning ilohiy kitobi to qiyomatgacha mo'min musulmonlar amal qilib baxtli bo'ladigan kitob Mu'min musulmonman deb qur'ondan uzoqlashsa baxtsiz bo'ladigan kitob qur'on ana yani shundoq mo'jiza uni ichida odob bor axloq bor hukmlar bor farzlar bor qaytariqlar bor tarix va qissalar bor har bir oyati har bir zamonda ibratligicha davom etaveradi hech qachon eskirmaydi odam eskirishi mumkin qur'on eskirmaydi qur'on alloh taoloning mo'jiza kitob ekanligini sababi qaysi asrda aytilinsa o'sha asrga to'g'ri kelaveradi o'sha asrda amal qilinaveradi alloh qur'onda aytadi billahi shaytonir ya nasu, qad jaatkum min robbikum shifa lima suduri hudan wa rahmatun lil azim ey odamlar sizlarga robbingizdan va'z nasihat dillardagi narsa shirk va boshqa illatlarga shifo mo'minlarga hidoyat va rahmat keldi deb qur'onini o'zi tavsif qiladi demak qur'on bu maiza vaz olamiz qur'on shifo shirkka ham shifo ma'naviy kasalliklarga va jismoniy kasallarga ham shifo ha bemor bo'lsak darrov o'zimizga dam solamiz ja bilmasak qoraakani oldiga boramiz nimaga umidimiz qur'on faqatgina amal o'qiladigan kitob emas bil shu bilan bir qatorda uni o'qisa shifo ham bo'ladi hazrati umar roziyallohu anhuni oldilariga bemor kelsa fotiha surasini o'qib ok dam zolib qo'yar ekanlar shifo topib ketaverar ekan -ke. chunki qur'on shifo va shuning bilan bir qatorda mo'minlarga hidoyat va rahmat bo'lgan kitobdir deb qur'onda aytadi ana shu qur'onni endi olloh aytyaptiki axir ular qur'onni tadabbur qilmaydilarmi yoki ularning dillarida qulflari bormi deydi qur'on ba'zida faqatgina o'lganlarni eslash uchun o'qilib qolinadi to'g'ri qur'on o'qisak o'tganlarimizga savob yetadi lekin qur'on faqatgina bu yosindan keyin tabora bomdoddan keyin yosin o'qish xutondan keyin faqat taboraka o'qish bilan ish bitmaydi balki qur'onni o'qib tadabbur qilib uni hayotda iloji boricha amal qilishlikka harakat qilinadi alloh taolo aytyaptiki qur'onga ishonib turibsizlar mani kitobimligimni bilib turibsizlar mo'minsizlar tadabbur qilmaysizlarmi yo qalbinglar qulf bo'lganmi qur'onni faqatgina tilovat uchun o'qiysizlarmi degan ma'noda bu oyatni ishora qilib aytdi deb mufassirlar aytishadi